Assalomu alaykum. Online darslarimiz davom etadi. Bugun genetika fanida ko'pchilik tushunishda qiynaladigan jadval bilan ishlashni o'rganib chiqamiz. 10-sinf darsligida, 9-sinf darsligida ham keltirilgan. Demak, bu jadval genetikada masala misollarni ishlash jarayonida gameta xillar soni, gametalarning kombinatsiyalanish soni, genotipik sinflar soni, fenotipik sinflar soni yoki ajralishning fenotipik nisbatlarini topib berishda foydalansa bo'ladi bu jadvalda. Ko'pchilik bu ma'lumotlar qanday chiqqanligini tushunmaydi. Bugun 3 ta holatda ko'rib chiqamiz bu jadvaldan foydalanishda har bir ma'lumot bo'yicha. Demak, dastlab allel juftlar soni keltirilgan. Allel juft, ya'ni genotipdagi allel juftlar soni. Birinchisi, demak, bir juft allelga ega. Mana quyidagi genotip. Demak, bir juft allelga ega bo'lgan genotip 3 xil holatda bo'ladi. Gamazigota dominant holatida ham bor, heterozigota va albatta retsessiv gamazigota holatida. Bu genotip ham juda ham ko'p. 2 juft allelli genotip ham juda ham ko'p kombinatsiyasi bor. Biz faqat har birini heterozigotali formasini tanlab oldik. Qolganlar nisbatan osonroq. Demak, heterozigota formasini ko'rib chiqamiz hammasini. Demak, bir juft allellarda quyidagi genotip, 2 juft allelga ega genotipda digeterozigota, 3 juft allelga ega genotipda trigeterozigota oldik. Allel juftlar soni, demak, genotipdagi juftlar sonini bildiradi. Genlar sonining juftligini bildiradi. Birinchisini ishlab ko'ramiz, demak. Gameta xillari sonini. Har birida ishlab ko'ramiz. Gameta xillari sonini. Bilamiz, gameta xillarini aniqlash formulasi bor. Mana bu yerda, demak, formulasi qolib ketibdi jadvalimizda. 2n bu yerda, 4n bu yerda, 3n mana bu yerda, 2n mana bu joyda ham 3 1n formula bo'lish kerak. Kitobda qolib ketibdi o'sha joy. Demak, formulani qo'yamiz. Gameta xillari sonini topishdi. 2'nin n'inci derecesi. N'de kıymatı neçi buluşunu qayırdan bilmemiz? N'de kıymatı genotipdagi heterozigotalar juftligi neçte bulsa N'de kıymatı hamşunga teng buladı. Bunda heterozigota juftligi neçte? 1. Demek 2'nin birinci derecesi. 2'nin birinci derecesi 2 gelin. Demek bunda genotipten 2'te gamete çıkardı. 2'te emas, aniqrog'i 2 xil. Qanday gameta chiqishini ko'rib qo'yamiz, demak. Demak, genlarimiz 2 xil bo'lgani uchun har birdan alohida tayoqcha chiqaramiz va shoxlar ichiga qo'yib qo'yamiz. Demak, mana 2 xil gametamiz quyidagicha bo'lar ekan. 2-chi juft. 2 juft allelga ega genotipimizda nechta gameta chiqishini formulaga tashlaymiz. Heterozigotalar juftligi 2 juft, mana 1 juft A'lar, B'lar, 2-chi juft. 2'nin ikinci derecesi 4 xil gameta. Bunu ispatlab qo'yamiz, demak, genotipni yozamiz. Birinci juft genlarimiz 2 xil bo'lganligi uchun har birdan alohida tayoqcha chiqaramiz. İkinci juft genlarimiz ham 2 xil bo'lgani uchun tayoqchaning uchun 2'ye shoxlatamiz. Bittasiga katta B, ikkinchisiga kichkina B. Va gametalarimizni olamiz. Katta A, katta B. Katta A, kichkina B. Kichkina A, katta B. Kichkina A, kichkina B. Mana 4 xil gametamiz kelib chiqdi. Keyingi trigeterozigotamizdan nechta gameta chiqishini hisoblaymiz. Demak, heterozigotalar juftligi bunda 3'te 1 juft, 2 juft, 3 juft. 2'nin 3. derecesi 8 xil gameta. Bunu ham ispatlaymiz, demak. Birinci juft genlarimiz 2 xil bo'lgani uchun har birdan alohida tayoqcha chiqaramiz. İkinci juft genlarimiz ham 2 xil bo'lgani uchun tayoqchaning uchun 2'ye shoxlatamiz.
va katta B va kichkina B genlarni tayoqcha ichiga tushiramiz. Uchinchi juft genlarimiz ham 2 xil bo'lganligi uchun ulardan chiqqan tayoqchani ham 2 ga shoxlatamiz. Bittasiga kattasi, kichkinasi. Mana shu tartibda yozib chiqamiz. Ana endi gametalarni olamiz. Katta A, katta B, kattasi. Katta A, katta B, kichkinasi. Katta A, kichkina B, kattasi. Katta A, kichkina B, kichkinasi. Katta A'dan boshlanadigan gametalarimiz tugadi. Endi kichkina A'dan boshlaymiz. Kichkina A, katta B, kattasi. Kichkina A, katta B, kichkinasi. Kichkina A, kichkina B, kattasi. Kichkina A, kichkina B, kichkinasi. E'tibor bering, demak 8 xil gameta hosil bo'ldi. Formula yordamida topsak ham bo'ladi yoki shajara tuzish usuli yordamida shoxlatish usulidan ham topsak bo'ladi. Vaqt tejamoqchi bo'lsak, bizdan necha xil gameta chiqishini so'rasa, formula yordamida osongina javob topishimiz mumkin. E'tibor bering, mana bu gametalar D va 3 duragayda ikkinchi juftlari bir xil ikkalasi deyim. Faqat oldidagi birinchi juftga farq qiladi. Mana e'tibor bering, katta bu kattasi, faqat katta A kichkina A. Bunda ham xuddi shunday. Siz bitta gendan topishni topgan bo'lsangiz, oldiga qavs ichida ikkinchi allelni qo'yib qo'yib ham 2 barobar ko'paytirib nechta gameta chiqishini topib qo'ysangiz bo'ladi. Demak, birinchi gameta xillarini topishni o'rganib chiqdik. Ana endi gametalarning kombinatsiyalanish soni. Mana shuni ko'rib chiqamiz.